assalomu alaykum va rahmatulloh. Sizlarga bir chiroyli bir gap aytmoqchimanki, mana bu hozir golaxlarni eshitasizlarmi? Makka, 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 Riyaz, Jidda, Makka, Jidda, Jidda, Riyaz, Riyaz, Riyaz dedi. Saudiya Arabistonida xos Makkada, yo Madinada, agar kim Madinadan havosdalar. Madinadan Makkaga boraman desa, bu chasni avtobusliklar Madinadan Makkaga o'boray odamlarni ana shuni chaqirtiradi. Makka, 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 Makka dedi. 30 riyal o'tirasizlar. Shuni yolg'onchi aferist bilan hozir ketamiz, hozir ketamiz dedi. 3 soat, 4 soat odam kutish kerak. Makkada ham shu. Agar Makkaga, Makkadan Madinaga kelamiz desak, erda ham Madina, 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 Madina dedi. Erdan ham 30 riyal dedi. Hozir ketamiz, shomdan keyin ketamiz dedi. Shomdan keyin ketamiz dedi. Hop, bomga yaqin ketishadi. Chunki bu avtobus chasni avtobuslarga umrachilar, hojilar minmaydi. Mana shu Madinada, masalan, Madinadan Makkaga boraman deganlar, ketdi emigrantlar, Pokistonlik, Bangladesh, mana shular bizga o'xshaganlar, endi musulmonlarmi? Ular ana shunda ketishadi, ham arzonroq deydi. Lekin biz unaqada bormaymiz, biz umra guruhlardan kelganlar, spetsialni avtobuslar bor, tez boradigan. Shu, keyin taksilar ham bor, chasli taksilar ham bor. Bu avtobus o'zi 7 soatda boradi. Madinadan Makka shahriga 430 km 7 soat. Endi orada ikkita pauza qiladi, istirohat, ya'ni kimlar namoz o'qiydi, kimlar qorni och qolsa narsa ichadi. Lekin taksida bo'lsa 50 riyal 3 soatda. Agar bular gazni uradiki, 3 soatda odam Makkada bo'ladi. Keyin yana Saudiya Arabistonliklar. Bular o'zlari faxrlanadi. Biz qishloqi biz deydi, biz badaviy deydi. Badaviy deganiki qishloqi. O'zlari aytadiki, biz qishloqi biz badaviy deydi. Ha, bizni O'rta Osiyoni odamlariga ana qishloqqa desa o'zini olib qochadi, mani nimaga qishloqqa deyapsan deb. Naborot, arablar faxrlanadi, o'zlari o'zlarini tanishtiradi, man badaviyman, ya'ni man qishloqiman deydi. Bular shaharliklarni yoqtirmaydi. Bular mana shu chasni avtobusdagilar, mana shu hammasi qishloqlar, muomalasi qo'pol. Bitir hajga qayerga borasan, Makkaga borasanmi, aytar hozir ketamiz deydi. Ya'ni qishloqcha bular mana shunaqa tarbiya ko'rganda, bular haqiqiy badaviylar bular. Ana shunaqa endi aytmoqchimanki, bularda shunday bir oddiy narsa, bir qishloqqa deyish. Lekin bizni odamlar ko'tarolmaydi. Nimaga mani qishloqqa deding, man shaharlikman, shaharda ko'rganman. Man uchun farqi yo'q. Sizlarga bir informatsiya aytdim, chunki biz bu yerda yashaganmiz, ishlaganmiz, arablarning psixologiyasini bilamiz, qanaqa muomala qiladi, qaysi millatdan qanaqa muomala qiladi, hammasini. Keyin bu yerlarda shoferlar, mana ko'p joylarda ko'rsa, svetoforlar yo'q. Saudiya Arabistonida esa harom tarafda ko'p svetoforlar yo'q. Xorij, masalan, juda ham svetoforlari kam. Shoferlari shunday haydaydiki, bular subhanalloh, men qo'rqaman ularga, biror mashinasiga minib yoqqa olib borib qo'yman, bular qo'rqib mingiman kelmaydi. Mana shu odamlar namozni o'qib chiqishadi, ana shu badaviylari moshini shunday haydaydiki, urib ketaman, mana bunaqa narsa yo'qda, subhanalloh, bular shunday bir nima yo'q, o'zlari shunaqa tarbiya ko'rgan, bularni o'zi tarbiya qilishim qiyin. Ana shu nima deysizlar, o'shanga aytmoqchimanki, inshaalloh o'zlaring ham kelasizlar, ko'zlaring bilan ko'rib, o'zlaring ko'rib ishonasizlar. Man bu gaplarni berdim, man yomonlaganim yo'qman, yomonlamayman ham, chunki bu payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam shaharlari alhamdulillah ahli madina hajar, ahli madina shajar, ahli makka
Hacar dedi. Yani bunlar da kaplar ki ahli madinalikler darah dedi. Ahli Makka taş dedi. Kuşan için hürmet bilen Bahtiyor Mukarram has sizler için Madine-i Münevvere'den. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.